Lakin Asadbek ham şu dasturga alohida bir chiroyli qo'shiq tayyorlab kelganlar. Demak, aziz teletomoshabinlarimiz ham bizdan kutyaptilar. Bugun talabalarni chiqaribsizlar, ular haqida ma'lumotlarni berib bo'ldingizlar. Endi ularni ijodini ham bizga ko'rsating deb kutayotgan teletomoshabinlarimiz bor. Asadbek, nimani ijro etib berasiz bizga? Ustozimiz Rahmatjon Qurbonov, marhum ustozimiz Davudiy ovoz sohibi o'shani ashullalari bor bitta "Sen bilmasang meni holim kim bilar" degan o'sha ashullarni ijro qilib beramiz. Demak, maroq bilan birga tinglaymiz va raqsga ham tushishimiz mumkin nazarimda bu qo'shiqda. Tashakkur. Juda ham chiroyli mazmunli qo'shiqlarni tinglayapmiz bugun Zulxumor. Albatta, yoshlarimiz ana shunday ijodlariga ko'z tegmasin deymiz. Ovozlarga ham ko'z tegmasin. Hamisha o'zingizni ustingizda ishlab, ustozlarga mos shogird bo'lib kamol topding va bugungi mana shunday ijrolar uchun, suhbat uchun sizga rahmat aytamiz va
Efir soatlarda albatta ustozlarga ham tabrik etish lozim deb o'ylayman. Tabrik etganlaridan so'ng albatta Dilnoz opa bugungi kunda ayni damda Xorazm san'atining yosh yetakchilari bo'lgan yigitlarini chaqirdik deb aytdik teletomoshabinlarimizga. Nazarimda teletomoshabinlarimiz endi Xorazmdan shu yerga kelib tahsil olayotgan ekanlar, bizga lazgi kuylab bermaydilarmi? Biz mazza qilib bir raqsga tushmaymizmi deb kutayotgan bo'lishlari ham mumkin. Haqiqatan Demak, tabriklardan so'ng esa bir go'zal taronani yana sizlardan kutib qolamiz. Xorazm lazgisini. Ijro etib bera olamiz, to'g'rimi? Bo'ldi, xudo xolasa. Shu ustozlarimizga universitetda dars berib turgan, oldin kollejda, musiqa maktabida o'qitgan barcha ustozlarimizga tabriklaymiz. Tabriklarimizni yo'llab qolamiz o'zimiz. Qolaversa mana To'xtasin domlamizga ham Rajabov O'g'il oydomlarimiz, Maloxat domlalarimiz, Rajov, Azamat domlalarimiz, qolaversa mana Xorazmda Sobirov, Otanazar ustozimiz, Sobirov Shuhrat akalarimizga barcha-barchaga o'zimiz tabriklaymiz.